Запись ketdi bolalar, xudo xolasa. Так, boshlaymiz unda, mayli. Nima deydi? Yarmidan kiradimi, o'rtasidan kiradimi, endi o'zida xohish. Xudo xolasa u hamma o'zi uchun harakat qiladi. Biz hech kimni majburlamaymiz. Yo bir hech kimga bir shart qo'ymaymiz, yo bir hech kimni boshiga pistolet tiramaymiz, davay darsga kir deb. Hamma o'zini plyusi uchun ishlaydi. Hamma o'zini plyusini olsa oladi, olmasa o'zi biladi. Qolib ketgan odam qolib ketadi. Bilim olgan odam bozorda mustaqil ishlay oladi, xudo xolasa. Xo'p. O'tgan safar sizlarga именно Malayziya SNR bo'yicha qattiqroq gapiraman bolalar, чтобы sizlarga yetib borish uchun. Tovushim rosa qattiqlik qilsa, nima deydi? Sal mikrofonni pasaytiringlar. Malayziya SNR bo'yicha biz sizlarga, men o'zim birinchi darsni sizlarga o'tib berdim, to'g'rimi? Birinchi darsda biz nimani o'rgandik? Именно Malayziya SNR strategiyasi bo'yicha biz sistemani o'rgandik, to'g'rimi? Sistemani, ya'ni kim davomi bor edi. Sistema просто так bir o'zi emas edi. Sistemani davomi bor edi и почти bir 100 tami, 150 ta odam efirda o'rtasidan прямой kirib kelgan ekan, osmondan tushganday bo'lib. Men ozroq mana bu главный joylari bo'ladi-ku. O'sha joyini hozir sizlarga повторение qilib o'tib ketaman. Чтобы mana hozir ham yangi kirgan odamlar bor, 600 ta odam meni eshitib o'tiribdi. O'sha joyini sizlarga повторение qilib o'tib ketaman, чтобы bugungi darsimni sizlar kechagi o'tgan darsga ulashlaring kerakda, подключить bo'lishi kerak bir-biriga, plyus bo'lishi kerak. Отдельно отдельно bilim olib qolsalaring bo'lmay qoladi, tushunmay qolasizlar. O'shaning uchun birinchini endi mayli, пусть личка ga ko'p odam yozdi, aka повторение bo'lsin, ikkinchisini o'tasiz, birinchisini tushunmay qolamiz, повторение bo'lsin, bo'lsin, bo'lsin degan odam ko'p bo'ldi-da. O'shaning uchun ozroqni men повторение qilib beraman, главный главный joyini, и xudo xolasa keyin o'tib ketamiz u yog'ini. Qaranglar. Sizlarga men ishlatadigan strategiyani aytdim. O'zim ishlatadigan strategiya bu, sizlarga aytganman, bilasizlar, taniydigan odamlar taniydi. Malayziya SNR strategiyasi. SNR degani anglizchani yaxshi biladiganlar, bu support and resistance zona. Ya'ni kim bizni strategiya aniq bir zonadan aniq bir zonaga ishlaydigan strategiya. Zonadan zonaga, support zona, resistance zona bo'ladi. O'zini nomi bilan aytib turibdi, support. Ya'ni kim qo'llovchi, qo'llab turadigan, yordamchi-da. Resistant qaytaruvchi. На русском уровень сопровождения, уровень поддержки, уровень qanaqa edi ruschasiga? Adashmasam. Xullas, o'zbekchasiga qo'llovchi, qaytaruvchi desak ham bo'ladi, supportni. Ha, anglizchani unday yaxshi o'qimaganman. Xo'p, qaranglar. Так, SNR strategiyani nomi S bizda support, R bizda resistant bo'ldi. Tushunishlaring uchun. Support, resistant. Qo'llovchi, qo'llovchi, qaytaruvchi bo'ldi. Endi biz sistemani ichida 3 ta narsa bor edi. Главный qaraydigan narsamiz o'sha, o'sha birinchi darsni berganman sizlarga. O'shani ichida sistema bor edi. Sistem. Sistem SNR, da? O'sha sistemani ichida biz qaraydigan 3 muhim narsa bor edi. Birinchi, ikkinchi, uchinchi, to'g'rimi? 3 qaraydigan основа miz, ya'ni kim qaraydigan narsamiz и bizga shart bo'lgan narsa bu birinchisi grafikamizni tipi line chart ko'rinishida bo'lish kerak, shart, ya'ni kim tushunyapsizlarmi? Line chart, liniya ko'rinishi. Японский свеча kerak emas, ishlamaydi. Xo'p, ikkinchi, любой trader nimada analiz qiladi? Albatta, time frame'ga qarab, to'g'rimi? Значит, bizda bor qanaqa time frame'lar? Daily time frame bor, to'g'rimi? Kimdirlar uzoq muddat ishlashi mumkin. Yana qanaqa time frame'lar bor bizda? H4 bor, H1 bor, M30 bor, to'g'rimi? Xo'p, bizga kerak bo'lgan 3 time frame qaysi? Albatta katta time frame'dan biz analizni boshlaymiz. O'shaning uchun bizga kerak bo'ladi, ya'ni kim daily time frame, H4 time frame и bizga kerak bo'ladi H1 time frame'lar. Именно biz o'sha time frame'larda analiz qilamiz и bizga mana shu time frame'lar analizimizga to'laqonli yordam beradi. Xo'p, uchinchisi bizda Tushuncha, ya'ni kim big moment tushunchasi bor. Buni bu sizlarga пока что kerak emas. Hozirga kerak emas, ertaga kerak bo'ladi. Xo'p, birinchi ikkitani tushuntiraman. Birinchisi bu bizda grafikamizni tipi line ko'rinishda bo'lishi kerak. Liniya. Ya'niki mana bunaqa liniyani bilasizlar-ku, to'g'rimi? Ko'rgansizlar buni, mana bunaqa liniyani. Mana shunaqa liniya tipida bo'lishi kerak. Xo'p, mana bu японский свеча bizga zona tortishimizda kerak emasda. Birinchi liniya ko'rinishida biz zonalarni olamiz, keyin японский свеча ga o'tib, свечной analiz qiladigan bo'lsak, keyin японский свеча ga o'tamiz. Ungacha kerak emas. Ungacha вообще kerak emas. O'shaning uchun birinchi qiladigan настройка, birinchi qaraydigan правила, birinchi qaraydigan narsamiz bu line chart. Ikkinchi qiladigan narsamiz bu albatta time frame. Biz katta time frame'dan boshlashimiz kerak. Albatta kunlik D1 dan, H4 dan keyin H1 ga o'tishimiz kerak. Birinchi H1 da analiz qilib, keyin H4 ga o'tib, keyin daily time frame'ga o'ta olmaymiz. Xo'p. Значит, birinchi dars qisqacha. Endi shu joyida tezlik. Support resistance zonani qayerdan tortamiz biz? Support resistance zonani biz именно men sizlarga пример ni ko'rsatdim, to'g'rimi? V harfiga o'xshaydi, и A harfiga o'xshaydi deb. V harfiga o'xshasa, значит, bizda support bo'ladi, A harfiga o'xshasa, значит, bizda resistance bo'ladi debda. Ya'ni kim V harfi bo'ladigan bo'lsa, bu пример bu. Grafikadan sizlar support zonani qanday topasizlar? Sizlar o'zlaringga o'zlaring savol beringlar, новичок lar. To'g'rimi? Albatta, sizlarga пример kerak, yordamchi. Ya'ni шаблонный variant, шпаргалка desak ham bo'ladi. Шаблонный variant bizda буква V. Ya'ni V harfi bo'lsa, bizda support zona bo'ladi. Именно S o'sha support zonadan biz fokusimiz buyda bo'ladi, buyga harakat qilamiz. Чтобы support nima edi bizda? Qo'llovchi edi, to'g'rimi? Qo'llovchi zonadan biz sellga kirmaymiz-ku. Sellga kiramiz, когда resistance zonadan, qaytaruvchi zonadan. Support zona uchun, support zona bo'lgani uchun biz fokusimiz buyda bo'lishligi kerak. Endi ikkinchisi bu bizda resistance zona dedim. A harfiga o'xshaydi. O'rtasida просто tayog'i yo'q. A harfiga o'xshashligi biz bu yoqdan misol zona tortsak, например, zona tortamiz, чтобы kelib bu yoqqa yurib ketsa, bizda grafikadan, line chartdan anaqa A bilan V ni topib olish oson. Hozir mana bugun sizlarga ko'rsatib beraman buni пример ini. Шаблонный variantini. Bo'ldi. Xo'p, birinchi dars, birinchi o'tgan darsimiz qisqacha mana shu edi. Men uni cho'zib, nima deydi, ko'paytirib o'tirmadim. Birinchi darsimiz mana shundan iborat edi bugun kirganlar. Endi hozir buni davomi, ya'ni kim ikkinchi darsni o'tamiz. Endi birinchi darsni пример larni keltirib o'tib ketay. Qaranglar. Xo'p. TradingViewga kirasizlarmi, MetaTraderga kirasizlarmi? Любой odamning настройка si bor. Любой odamda настройка bor. Xo'p, mana bunaqa bar ko'rinishi bor, qaranglar. Японский свеча bor. Qanaqa yana Heikin Ashi degani bor ekan mana yangi chiqqani. Bizga bu tip kerak emas. Bizga nima dedim boya sistemada birinchi ko'rsatganim. Bizda albatta qaysi edi? Liniya ko'rinishi edi. Вот, liniya ko'rinishi. Liniya ko'rinishida biz mana bunday nima deydi? Liniyaga qo'yganimizda ko'ra olar edik, to'g'rimi? Birinchi darsni ko'rganlar. Endi qaranglar. Hozir men bitta yozib kiramiz darsga. Shu ссылка da chat bo'lyapti, chat bo'lyapti. Hozir. Bo'linib bo'linib kelyapti-da. Tovushimmi? Qatyapti. Ana qanaqa. Senda shunaqadir-da. Xo'p. Qaranglar. Значит, men grafikani qanaqa tipga qo'ydim? Line chartga qo'ydim, to'g'rimi? Вот, liniyaga qo'ydim men. Men японский свеча da hozir analiz qilmayapman. Tushunyapsizlarmi? Birinchi bo'lib line chartga qo'yib olyapman men. Вот. Line chartga qo'yganimdan keyin men support resistance zonani tortib ola olaman. Mana shu yoqda bizga явно ko'rinib turadi support resistance zonasi. Endi boyagi пример bor edi. Пример qanaqa edi bizda? Буква, harf V, A bo'ldi. Bizda aytdim men V bo'ladigan bo'lsa, bu support ishga kelsa, bu joyda men buyga ishlayman dedim, to'g'rimi? Fokusim buyda bo'ladi dedim. Endi A bo'ladigan bo'lsa dedim, resistance bo'ladi. Fokusim qayerda? Sellda bo'ladi. Ya'ni kim o'yim, xayolim sell pozitsiyada bo'ladi. Buyga qaramayman. Endi bu joyni qarasak, bu joyni qarasak. Вот qaranglar, mana yerda mana V harfiga o'xshash narsa bormi mana? Bukva V dedim men sizlarga mana. S bizda support, to'g'rimi? Bu joyda bormi o'sha narsa? Вот bor bizda. Endi qaranglar. Bu bukva A dedim. Bu bizda aytdim resistance zona dedim, to'g'rimi? Endi shu A bormi grafikada? Line chartga qo'yganimda вот bor. Endi shu joydan, например, sizlarga shablonli variant. Shu joydan men zona tortadigan bo'lsam, men buni zona qilib oladigan bo'lsam o'zimga, вот zona qilib oldim. Tepani ham men o'zimga zona qilib oldim. Вот qaranglar endi. Mana bu ko'rinish, mana bu ko'rsatgan primer shablonli variantim realniy grafikada turibdimi? Вот turibdi-da. Mana A bo'lgan. A bo'lgani uchun ham shu zonadan narx kelganda bizga bir marta, ikki marta ishlab beryapti sellga. Просто tak bu yerda biz zonani to'g'ri tortishni o'rgansak, u yog'i дальше точка входа, ya'ni kim tasdiq olishni yaxshilab o'rgansak bo'ldi. Aktualniy zonani bilamiz, tasdiq olishni bilamiz, bo'ldi. Tasdiq olgandan keyin biz bozorga kira olamiz qo'rqmay. Поэтому bizda nima bor? Bilim bilan strategiya bor. Endi вот V support zona, support zonadan endi qaranglar. Вот narx bizga qaytib bergan. Necha punkt? Punktga qiziqadigan odamlar bo'lsa, 4830 dan bizga primer 4843 gacha yurib bergan. Bu degani 130 punkt. 130 punkt degani sizlar $10 riskovat qilib $13 ishladilaring degani. Bu yoqda sizlarga faqat kerak bo'ladi tasdiq olish. Tasdiq degani aniq bir konkretniy mana bozorga kir degan sistema, strategiya kerak, joyi kerak. Strategiyani ichidagi bir bo'lim kerak. U bo'limga ham hali kelamiz. Nu, o'sha bo'limgacha sizlar bilan mana bu darsliklarni birinchi ko'rib olishimiz kerak-da. Birinchi bozordan biz zonani to'g'ri tortishimizni o'rganishimiz kerak. Zona nepravilniy bo'lsa biz ishlay olmaymiz. Tasdiq olishimiz zo'r bo'lsa ham zona xatomi biz ishlay olmaymiz. Tushunyapsizlar, ha? O'shaning uchun birinchi bo'lib bizga kerak bo'ladi zonani to'g'ri tortish. Xo'p, men primerlarni kichkina time frame'da ko'rsatdim sizlarga. Aslida sizlar daily time frame'dan kelasizlar. Daily time frame'dan shunaqa A bo'ladigan bo'lsa, V'larni tortib, A bo'ladigan bo'lsa, A'lardan sizlar zona olishlaring kerak. Keyin H4 ga o'tasizlar, keyin H1 ga. Men primerni hozir sizlarga M30 time frame'dan tushunishlaring uchun, ishlagani uchun men sizlarga ko'rsatib beryapman. Tushunyapsizlar, ha? Xo'p. Endi mana H1, H4, H4 va daily time frame'imiz. Daily time frame'da hali narx qaytmagan. Xo'p, endi sizlarga analizni bir boshidan o'rgataman. Xo'p, qaranglar, hozir narximiz nechida? Tillani narxi 4808 da, to'g'rimi? 4808 da. Xo'p, значит, bizni narximiz o'sha joyda turibdi. Endi menga bu joyda kerak o'zimga eng yaqin support va resistance zonalari kerak. Nega? Chunki men o'sha zonaga kelsa risk qilaman, buyga yoki sellga riskovat qilib ko'raman. O'shaning uchun menga eng yaqin zonalar kerak. Endi eng yaqin zona hozir bu yoqda qayerda bo'lib turibdi menda? Support zonam qayerda? V qayerda? V qaranglar, mana bu yerda bor, mana bu yerda bor, mana bu yerda bor, mana bu yerda bor. Nu, narximiz bu yerda bo'lgani uchun eng yaqin V menda mana bu yerda, to'g'rimi? Bu to'g'ri. Mana ular menga uzoqroq-ku, bularga kelguncha oylab, yillab vaqt ketishi mumkin. Bilmaymiz. Eng yaqini пока что menda shu bo'lib turibdi. Mana shu. Endi mana shu joyni men zona qilib olishim kerak. O'zimga aktual ishlaydigan zona qilib tortib olishim kerak. Xo'p, zona olish tartibi. Zona olish tartibi qanaqa bo'ladi? Daily time frame'da, ya'ni kim kunlik time frame'da zonani olishni tartibi bor. Hamma narsani tartibi bor. Ovqat yeyish tartibi bor. To'g'rimi? Telefon chiqarish tartibi bor. Telefon chiqarish tartibini nima? Biz birinchi blokdan chiqaramiz, keyin telefonni ishlata olamiz. To'g'rimi? To'g'ri. Ovqat yeyish tartibi. Misol, birinchi ovqat suzib kelinadi, обязательно qanaqa suyuq ovqat bo'lsa qoshiqda yeyish kerak, Qalin ovqat bo'lsa, lag'mon bo'lsa, vilkada yeyish kerak, to'g'rimi? Hamma narsani qonun qoidasi bor. Именно zona tortishni ham qonun qoidasi bor. Xo'p, qonun qoidasi qanaqa? Правила si. Значит, V ni ko'rdik biz line chartdan. Grafikamizni daily time frame'da qo'ydik. Xo'p, bu birinchisi bizda to'g'ri. Biz line chartga qo'ydik grafikamizni. Ikkinchi qiladigan ishimiz ham to'g'ri bo'ldi. Endi uchinchi, to'rtinchi qiladigan ishlarimiz nima? V ni uchidan biz birinchi liniyani qo'yib olishimiz kerak. Вот. Endi birinchi liniyani qo'ydik va ikkinchi liniyani qo'yib olishimiz kerak. Qayerdan? Bu S1. S1 degani supporti birinchi уровень degan. Endi uzun qilib yozib o'tirmadim, qisqacha aytyapman. Supporti birinchi уровень. Endi bizga kerak supportni ikkinchi уровень. Ikkinchi уровень birinchi уровень ni har doim pastida yoki yuqorisida bo'lishi kerak. Qaranglar. Yuqorisida u A dan foydalanasizlar. Hozir biz V damiz. V bo'lgani uchun har doim S1 dan keyin S ikkinchi уровень pastda bo'ladi. Ya'ni kim qayerda ko'rgansizlar? Qaysi kanalda ko'rgansizlar sizlar? Например, bitta точка dan faqat buy bergan. 4480 buy signal degan. Yo'q, unaqa narsa yo'q. Например, bizda zona bo'ladi. 4480 yokida 4400 misol 75 degan zona bo'ladi. O'sha zonani ichidan narx o'zini harakatini qiladi. Mana buni biz hozir S1 deb olyapmiz, support 1. Mana buni S2 deb olyapmiz. S1, S2 qayerdan keladi, qanday tortamiz desalaring, hozir ozgina sabr qilib o'tirsalaring tushunib olasizlar. Xo'p, endi men mana bu joydan hozir birinchi liniyamni qo'yib olaman. Чтобы nega? Bu menda V support zona, tushunyapsizlarmi? O'shaning uchun men birinchi уровень ni bu yerdan qo'yaman. Ikkinchi уровень ni lekin line chartdan qo'ymayman. Ikkinchi уровень ni men японский свеча ga grafikani o'zgartiraman. Mana bu yerda sham tashlab ketgan, shamni soyasini tashlab ketgan bo'ladi. O'sha soyasi tugagan joy bor-ku, o'sha yerdan men уровень olaman. Tushunyapsizlarmi? Mana shu yerdan men уровень olishim kerak. Hozir buni amalda sizlarga ko'rsatib beraman. Xo'p. Birinchi уровень ni mana bu yerdan men qo'yaman. Mana qaranglar, mana V ni uchidan mana. Значит, menda nechi zona? Xo'p. 4663 menda zona. Ya'ni kim? Qaysi zona? S1 zonam mana. 4663 support birinchi zonam. Endi ikkinchi уровень ni men qo'yib olishim kerak. Дополнительный уровень. И дополнительный уровень bizga nimaga kerak degan savol bor sizlarda. Дополнительный уровень, дополнительный уровень японский свеча ga qo'yganda mana bunaqa soyalar bo'ladi. Sizlar zonani bunaqa qilib tortadigan bo'lsalaring, значит, soya keladida, shuni ichida qolib ketib, zonalaring to'g'ri bo'lib активный ishlab beradi. Biz дополнительный zonani qo'ymaydigan bo'lsak, японский свеча mana bunaqa bo'lib yurib kelsa, to'g'rimi? Zona bitta bittalik zona bilan ishlasakda, примерно. Bu bunday uzun soya tashlab ketsa, bizni stopimizni olib qoladi-da, o'shaning uchun. O'shani hisobiga biz дополнительный zonani tortib olishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, дополнительный zonani японский свеч endi line chartda turgan holatda сразу японский свеча ga o'zgartirasizlar. O'zgartirganlaringdan keyin вот sizlarda qaranglar. Men японский свеча ga qo'yganimdan keyin вот menda nimalar ko'rindi? Nima deydi? Soyasi menda ko'rindi, to'g'rimi mana? Mana menda soya yo'q edi line chartda. Birinchi уровень ni qo'yganimda mana birinchi уровень turdi V ni bunday bo'lib, Vda ustida. Endi line chartdan японский свеча ga olganimdan keyin, японский свеча ga olganimdan keyin вот to'g'ri bo'ldi. Mana uni ko'ra oldik. Nima deydi? Soyani, фитиль ni, tayoqchasini biz ko'ra oldik. Shu tayoqcha tugagan joydan biz zona ikkinchi уровень ni qo'yamiz. Tushuntira oldim deb o'ylayman. Значит, V birinchi уровень qo'yiladi. Ikkinchi уровень сразу обратно японский свеча ga o'tilib, o'shani soyasidan ikkinchi уровень olinadi. Bo'ldi. Tushunarli deb o'ylayman, xudo xohlasa. Xo'p, endi yana line chartga o'tib qo'yamiz. Вот, mana bizda support zonamiz o'sha. Xo'p, endi resistance zonamiz yo'q. Resistance zonamiz qanaqa bo'ladi? Resistance zonamiz, ya'ni men sizlarga boya aytdimki, A bo'lishi kerak deb. Ya'ni kim mana bunaqa tartibda bo'lishi kerak edi. Hozir lekin tilla rekordli narxda yuribdi. Daily time frame'da hali qaytish qilgani yo'q. O'shaning uchun ham bu yoqda Resistance zonamiz yo'q. Lekin H4 time frame'ga oladigan bo'lsak, topilsa kerak, xudo xohlasa. Demak, daily time frame'da biz o'zimizga support, resistance zonani oldik. Который supportni oldik, resistance поэтому yo'q. Chunki tilla rekord narxda. Xo'p, endi H4 time frame'ga o'taman. Вот, H4 time frame'ga o'tsam, mana endi ko'rindi. Mana menda endi resistance zona bor. Mana resistance zonani mana men endi buni bunday qilib tortaman. Endi qaranglar mana. Resistance zonani mana tortyapman mana. Resistance zonani mana tortdim. To'g'rimi? Birinchi уровень ni qo'ydim. Tortgan birinchi уровень ni qo'ydim. Birinchi уровень ni qo'ydimmi, endi дополнительный уровень qayerda edi bizda? Японский свеча ga o'tib, soyasidan biz ikkinchi уровень ni qo'yishimiz kerak edi, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Endi японский свеча ga o'taman, вот ana soya ko'rinadi. Qaranglar mana. Line chartda ko'rinmaydi, японский свеча ga qo'ysa soya ko'rinadi. Ha, liniyada ko'rinmaydi, свеча ga qo'ysa ko'rinadi. Вот. Endi o'sha joydan mana men qizil bo'lib turgan свеча bor-ku, tushib ketgan, narxni tushib ketgani. O'shani zona qilib olyapman o'zimga mana. Mana buni. Mana buni men o'zimga, mana buni uchini men o'zimga zona qilyapman. Mana ko'kda olganim yo'q. Chunki mana bu sham bizga qaytib beryapti-da. Sellga mana bu harakatni bizga boshlab berdi. O'shaning uchun. Tushunyapsizlar, a? Xo'p, bizda H4 ta resistance zona topildi. Вот. Daily time frame'ni zonasi pastda turibdi. Daily time frame'ni support zonasi и H4 ta resistance zonasi bor. Вот, bizda eng yaqin zonalar bor. Ertaga xudo xohlasa narx tushib keladigan bo'lsa, значит, tasdiqni bersa o'sha joydan buy. Agar shu joydan qaytmagan, orqaga qaytish qiladigan bo'lsa, tasdiq bersa mana bu joydan sell. Вот, значит, A bilan V ni ishlash prinsipi. Tushunyapsizlarmi? Xo'p, endi keyingi narsa, keyingi qaraydigan narsamiz. Значит, H4 ta qiladigan ishimiz qolmadi. H4 ta ham support zonamiz o'sha bo'lib turibdi. Misol mana line chartga qo'ysam ham mana Vlarda yig'ilib qolgan joyi, kuchliroq bo'lib turgan joyi mana shu yer bo'lib turibdi-da. Значит, resistance zona ham o'sha bo'lib turibdi. Boshqa joyda yo'q. Mana o'rtalarda unaqa bizda figurani bergani yo'q. O'shaning uchun zona torta olmaymiz. Endi qiladigan ishimiz H1 ga o'taman. H1 time frame. Вот, H1 time frame ga o'tsam, H1 da ham даже mana bu yoqda zona bor ekan. Mana bu yoqda o'zimizga дополнительный scalping zona qilib olsak bo'ladi. Qaranglar. Hozir tushuntiraman. H1 da ham даже kuchli zona o'sha yer bo'lib turibdi, qaranglar. H1 da ham mana bir касание, ikkinchi касание, uchinchi касание. Даже H1 da endi qarasak mana birinchi, ikkinchi касание. Sizlar zonani bor-ku, to'g'ri tortsalaring bo'ldi. Mana zonani to'g'ri tortsalaring, grafikani o'zi sizlarga moslashadi. Sizlar grafikani o'zlaringga moslashtirmaysizlar. Sizlar zonani to'g'ri tortinglar bo'ldi. Grafikani o'zi sizlarga mos bo'lib beradi o'zi. Tayyorlanib beradi. Mana zona, mana kir degan shans beradi sizlarga mana. Daily time frame zonasini men tortgandim boya bitta V. Daily time frame'da e'tibor berganlaringda bitta V bo'lib turgandi. Lekin buni men H1 ga o'zgartirganimda mana bunaqa bizga идеальный momentni, ko'rinishlarni berib turibdi-da mana. Mana qaranglar mana. To'g'rimi? Значит, time frame'da gap katta. Xo'p, H1 da просто так qaraysizlar, kuchli zona bo'ladigan bo'lsa, kuchli zona deganda двойной V. Двойной V degani mana V bo'lgan bo'lsa, shu yoqda Vlar yig'ilib qolgan bo'lsa, mana shu sal kuchliroq zona bo'ladi. H1 time frame'da o'shanaqa zonalar agar bo'lsa, mana bu нейтральный joyda, o'rtalarda. O'shani tortib olsak bo'ladi. Значит, bizda bormi? Bor. Mana yerda yig'ilib qolgan joy bor ekanda mana. Mana yerda bor mana. Birinchi уровень 4726 mana. 4726 уровень bu support B. Nega bu yoqni bir qilib olyapmiz? Значит, mana V, V, вот. O'shaning uchun endi ikkinchi уровень ni sizlarga ko'rsatdim, pastdan olamiz. Ya'ni kim японский свеча ga o'zgartirib, soyasini olib olamiz ikkinchi уровень qilib o'zimizga. Хорошо? Вот. Японский свеча и bizda soya olinadi mana. Вот, endi bizda qaranglar. Ikkita support zona, bitta resistance zonamiz bo'ldi. Вот, endi yanada bizga ishlash удобный bo'ldi. Agar biz H4 bilan dailyda ishlaganimizda mana bu zonani kutib o'tirardik. Mana bu yerga kelishini-da. Endi H1da ham bizni zonamiz bo'lgani uchun endi mana buni kutamiz. Qaysi biri yaqin bizga? Albatta birinchisi yaqin, 2ga qaraganda. Chunki skalperimiz misol bozorga kunda 1-2 marta kirishimiz kerak. 1-2 marta kirishimiz kerak bo'lgandan keyin bizga yaqin zona kerak. Yaqin zona mana bu yoqda sellga harakat qilish zonasi. Buyga harakat qilish zonasi mana bu yoqda. Mana sizlarga chizib rasmni ko'rsatardi-ku qolgan odamlar. Analiz qilishda mana bir boshidan oxirigacha sizlarga культурный qilib, chiroyli qilib tushuntirib beraman, xudo xolasa. Идеальный qilib. Xulosa bilimni olasizlar, duo qilib qo'yasizlar degan umiddaman. Xo'p. Endi bugungi qaraydigan narsamiz, bugungi o'tadigan darsimiz bu birinchi darsni повторение si endi. Endi bugungi yangi ma'lumot nima? Bugungi yangi ma'lumotimiz xudo xolasa dars 2, dars 2. Вот. Shu joyda bitta-bitta yozib olaylik, axi. Chunki nima deydi? Ikkinchi nima endi boshlayapman-da, xudo xolasa. Bo'l, hozir yozaman. Bitta-bitta kanalga yozaylik bolalar, xudo xolasa hozir men boshlab beraman chiroyli qilib. Chiqmay turamiz kirganlar. Идеальный joyga kelyapmiz. Nima qilasizlar chiqib? Xo'p. Ikkinchi dars, ikkinchi darsimiz. Tema bizga kerak emas, tema mayli. Yozib qo'y ustiga Malayziya SNR-ku bizda. Bitta strategiya bor, boshqa strategiyani bilmaymiz. Mana shu strategiya bizni boqyapti, Xudoga shukr. Malayziya SNR. Xo'p. Ikkinchi darsimiz, значит, Malayziya SNR ichida bizda bolalar formulalar bor. Formula, как matematika darsida ham o'tgansizlar, ana sinus, kosinusni aytmayapman. Tradingdagi Malayziya SNR ichidagi support resistance ichidagi formulalar. Formulalar bor bizda. O'sha formulalar bizda aniq, zo'r ishlab beradi. Zonamiz aktualmi, noaktualmi, aktivmi, noaktivmi o'shani bizga aniqlab beradi. Значит, darsimizni nima deydi? Mavzusi, temasi bizda formulalar. Formulalar. Вот. Formulalar. Значит, bizda 4 ta formula bor. Xo'p, birinchi formula bo'ldi S plus S formula. Ikkinchi formula bu bizda R plus R formulasi. Uchinchisi bo'ladi bizda S S R formulasi. To'rtinchisi bo'ladi R R A formulasi. To'rtta formula bor. To'rtta formulani har bittasini o'zining vazifasi. Birinchi, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchida. O'sha to'rtta formula bo'yicha bizdan ishlashga, tasdiq olishga, zonamiz yaxshimi, yaxshi emasmi, o'shani bilishga formula bizga yordam beradi. Xo'p, birinchi formula S plus S formulasi. S plus S formulasi nima va formulani biz qaraydigan joyimiz, ana nima deydi? Mag'zi deymiz-ku, eng shirin joyi nimada bu formula? Qaranglar, yaxshi tushuntiraman. Xudo xolasa. Qaranglar. V dedim, support dedim, to'g'rimi? Yaxshilab e'tibor beringlar. V support значит, narxning kelib именно o'sha уровень dan reaksiya olib ketishligi bu bizga bir marta ishladi degani. Bu degani bizda plyus degani. Tushunyapsizlar, a? Yana kelib narxning o'sha joyda ishlashi bu S degani. Yana support bo'lyapti-ku, to'g'rimi? Support, support. O'rtada qolib ketayotgan narsa nima? Plyus. Xo'p, endi qaranglar. Biz e'tibor beradigan narsamiz mana bu birinchi S emas yoki mana bu uchinchi S emas. Bizda e'tibor beradigan narsamiz sariq qilib belgilab qo'ydim plyusda. Biz bor fokusimizni, bor buyga ishlanadigan tasdiqni, bor vaqtimizni biz mana shu plyusimizga bersak, o'sha plyus bizga ideal ishlab beradi. Mana shu plyus bizni profitga olib chiqadi. Mana shu plyus degani ikkinchi kelishligi. Xo'p, ikkinchi kelishda ham endi farqi bor-da, ikkinchi kelishda ham farqi bor. Qaranglar. Bozor uptrend bilan downtrend holatida yuradi. Mana shu joyda men sizlarga ideal moment, eng qimmat sizlarga o'sha $500, $1000 ga o'rgatadigan joyini tushuntirib beraman. Qaranglar. Bozor uptrendda yuradi, to'g'rimi? И downtrendda yuradi. Endi sizlarga savol. Mana shu formula qaysi trendda ishlaydi? Sizlar buni bilmaysizlar. Endi men sizlarga buni aytaman-da, men sizlarga mana aytaman, xudo xohlasa. Mana men bepulga beraman. Qaranglar. Bu yoqda S plus S formulasi bizda именно uptrend holatida ishlaydi. Uptrend holatida. Uptrend degani bozorda buyga yurishi. Xuddi hozir mana bu holat, mana. Bozor buyga yuryapti-ku, o'sha holati uptrend. S plus S formulasi bizda uptrend bo'lgandagina ishlaydi. Tushunyapsizlar? Up bo'lganda. Downda emas, uptrendda ishlaydi. Downda ishlata olmaymiz. Downda ishlasak рисковать bo'lib ketadi. Riskimiz ko'p bo'lib ketadi. Xo'p, пример ini ko'rsataymi sizlarga? Пример i mana. Mana buni o'chiraman, как раз mana zonada turibdi hozir, mana qarang. Mana. Mana. Bozor gap bilan ochildi, mana. Bozor gap bilan ochildimi? Вот, yurib berdi, mana V bo'ldi, ha? Mana V, to'g'rimi? Mana V bo'ldi, mana S degani bu. Ikkinchi marta kelishi nima edi bizda? Plus. Biz mana shu yerda fokusni qayerda berishimiz kerak edi? Biz mana bu uchinchida emas, ikkinchida berishimiz kerak edi. Ikkinchida biz kuchliroq kirishimiz kerak. Ikkinchida biz нормальный lot qilishimiz kerak. Uchinchida 0.01 dan misol, uchinchida men sizlarga aytay. 0.01 dan 4 ta kirsak bo'ladi. Lekin ikkinchida biz 5 ta, 8 ta kirsak bo'ladi. Tushunyapsizlar, ha? Xo'p, endi qaranglar. Ikkinchini qaranglar. Вот, bizga ozgina yurib berish, zonaga qaytib kelish, ozroq откат, uchib ketishi bozorda. Tushunyapsizlar, ha? Bitta bu joy emas, formula bitta bu yoqda ishlamagan. Formula mana bu yoqda ham ishlagan. Mana men ishlagan joyini ko'rsataman sizlarga. Вот. Mana. Keldi bozor, qaranglar. Keldimi? Kelgandan keyin bizga mana qaytishi V. Qizil свеча bo'lyapti-ku. S bizda. Kelishi nima? Plus mana. Mana shu шпилька dan kiryapsizlar, bo'ldi, plus bo'ldi bu. Ozgina yurish, kichkina откат, вот дальше buy. Mana shu yerdan kimdir kirib qo'yadi-yu, yana boshqa kanallar. Mana men sniper entry qildim deydi. Yo'q, unaqa emas. Вот, asl sabab mazmun mana bu yoqda. SNRda agar to'liq biladigan odam bo'lsa-da, Malayziya SNRni tushungan odam bo'lsa, sabab mana bu yoqda. U yoqda emas sabab. Sabab snayperga kirishda emas, sabab formula borligida, odam bilimi borligida. Xo'p, вот formulani ishlashligi. R plus R formulasi ham bizga xuddi mana shunaqa ko'rinishda ishlaydi va bizda undan tashqari SSR, RRS degan formulalar bor, bolalar. Bularni ham xudo xohlasa sizlarga o'rgataman. Bularni ham xudo xohlasa sizlarga tushuntiraman. Xo'p, uptrend holatda ishlaydi. Uptrend holatda ishlaydi. S plus S'imiz, qaranglar, esingdan chiqarmanglar. Faqat uptrendda ishlaydi. Bor fokusni, значит, plyusga berishimiz kerak. Qaraydigan joylarimiz. Рисковать plyusdan bo'ladi. Mana bu 3-S dan kichkina рисковать bo'ladi. 2-S dan нормальный рисковать bo'ladi. Xo'p. Telefonimni zaryadi 5% qoldi. Hozir telefon o'chib qolsa, запись to'xtab qolishi mumkin. Значит, hozir men sizlarga bitta formulani o'rgatdim, ha? Yana bizda 3 ta formula bor. 3 ta formulani xudo xohlasa sizlarga Malayziya SNR bo'yicha trading darsliklari kanalida через день dars o'tiladi deb aytildi, to'g'rimi? Через день dars o'tiladi deb aytildi. Xo'p, bugun ikkinchi darsimiz edi, bolalar. Hali sizlar bilan где-то 14 tami 15 ta darsimiz bor. Endi ikkinchi darsda yana to'lig'ini uchinchi darsda ertaga emas, ertadan keyingi men sizlarga o'tib beraman. Bugungi darsimiz o'sha, mana shu bo'ldi. Xudo xohlasa sizlarga yoqgan bo'lsa, novoga bo'lgan bo'lsa, новости bo'lgan bo'lsa, men xursandman. Запись ni hozir to'xtataman. 33 minut bo'libdi, как раз.